Assalomu alaykum. Mening ismim Umida. Yolg'iz onaman. 2 nafar farzandim bor. Hozirgi kunda ikkinchi bolalar klinik shifoxonasida davolanyapti. O'ng oyog'i yiringlab ketgan. gips ichida yiring yig'ilibdi. Hozirgi kunda shifoxonada davolanyapmiz. Hozirgi kunda davolanishimizga 4 million pul kerak bo'lyapti. Sizlardan iltimos yordam berishingizni so'rab qolaman. Ota-onam o'tib ketishgan. Bitta qizman. 2 xonali uyda 2 nafar farzandim bilan yashayman. O'zim yolg'iz onaman. Katta qizim 14 yosh, bolalikdan nogiron. O'zim ishsizman, chunki bolam sudrajniy bo'lgani uchun ishlolmayman. Bolalarimga qaraydigan odam yo'q. Ozgina to'lovlarimga, kommunal xizmatlarimga qarz bo'lib qolganman davlatga. Yordam berishingizni iltimos qilib qolaman. Alloh rozi bo'lsin.